alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun men sizlarga yozuvchi O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari asaridan olingan Gilam Paypo hikoyasini aytib beraman. Har yili dam olishga borganimda onamga Gilam Paypo olib kelaman. Kavkaz tomonlarda ko'p bo'ladi. Juba deyishadi. Jurabi deyishadi. Onam xuddi noyob narsaga ega bo'lganidek uzundan uzoq duo qiladilar. Qo'shnilarga juda ham mehribon o'g'illari borligini aytib maqtanadilar. Uning oyog'i kasal. Kuz fasli boshlanishi bilan onamning oyoqlari shishib og'riydi. Qo'shnilar ahvol so'rashganlarida onam ularni ham, o'zlarini ham aytadilar. Endi keksalikda o'rgilay. Lekin onamning oyoq og'rig'i faqat keksalikdan emas. Buni boshqalar bilmasa-da, men bilaman. Juda yaxshi bilaman. Bolaligimda ko'p kasal bo'lardim. Qizamoq, bezgak, ko'k yo'tal. Shuning uchun oshxonamiz mixida turli dorivor giyohlar ilg'ilib turardi. Ayniqsa tomoq og'rig'i yomon qiynaydi. Oyog'im zaxga tegishi bilan oyoq og'rig'i boshlanadi. Tomoq bilan oyoqning nima aloqasi borligini hali ham tushunmayman. O'shanda necha yoshligim esimda yo'q. Lekin juda kichkina edim. Bir kuni akalarim bilan yaxmalak o'ynab terlab ketdim. Terlab turib muz yedim. Kechqurun isitmam ko'tarildi. Qo'q-qo'q yutalaman. Onam achchiq tosh bilan tomog'imni chaydilar. Bo'lmadi. Turshak qaynatib ichirdilar. Bo'lmadi. Oxiri tomog'im g'uppa bug'ilib qoldi. Og'rig'ini sezmaymanu nafas olishga qiynalaman. Hushimdan ketayotganligimni es bilaman. Qulog'im ostida onamning bir gapni qayta-qayta takrorlayotganlari eshitiladi. Voy, endi nima qilaman? Bolam o'lib qoladi deb yig'lardi. Keyin shosha-pisha ko'rpachaga uradi. Bir mahal qarasam, onamning qo'llarida ketyapman. Qor yog'ayotganda. Biroq yuzimga qor tushmasdi. Onamning issiq nafasi urib turar. Onam sirg'alib-sirg'alib borar va og'ir hansirardi. Xira chiroq yonib turgan uyga kirdik. Onam hamon yig'lar. Endi nima qilaman? Bolam o'lib qoladi deb yig'lardi. Voy poshsha, vahima qilmang. Dardini bergan Allohim shifosini ham beradi. Bu hoji buvining ovozi ekanligini g'ira shira idrok etdim. Hoji buva boshimni tizzasiga qo'yib chalqancha yotqizdi. Doka o'ralgan barmog'ini tomog'imga tiqdi. Ko'nglim ag'darilib tipirchilar, ammo hoji buvining qo'llaridan chiqib keta olmasdim. Tomog'imga nimadir qildi. Dod solib yig'ladim va hoji buvining qo'llarini tishlab oldim. Qiziq. Bir pas o'tib, ahvolim yengillashdi. Ko'zlarimni ochib qarasam, hoji buva kulib turardi. "Nega qo'llarimni tishlaysan, kichik voy?" deb boshimni siladi. Keyin onam engashdi. Onam hamon hansirar. Sochlari to'zg'ib ketgan, yuzlari jiqqa xol edi.
birpas o'tib qaddimni rostlab tanchaga oyog'ini tiqib o'tirdim. Hoji buvi taxir bir suyuqlik ichirdi. Keyin birdan onamga qarab xitob qildi. Voy, voy, poshsha, nima qilib qo'ydingiz? Tamom bo'psiz-ku. Oyim talmovsiranib, goh menga, goh hoji buviga qarardi. Men onamning kalishlarini endi ko'rishim edi. Onamning kalishlari qorga to'la edi. Sarpoychan kelaverdingizmi? Dedi o'sha ohangda hoji buva. Endi nima qilasiz? Qarg'aning miyasini chaqib surmasangiz cho'loq bo'lib qolasiz. Oyim, suv qotganim yo'q. Qaytanga isib ketdim. O'zi qorda shundoq bo'lar ekan. Oyim tanchadan oyog'ini chiqardi. Onamning ikkala oyoqlari qip-qizil go'shtga aylanib qolgan edi. Hoji buvi onamning oyoqlarini uqaladi. Sevyapsizmi? Deb so'radi. Oyim nimani? Onam oyoqlariga emas, menga qarab. Hoji buvi mening qo'llarimni sezyapsizmi? Deb so'radi. Oyim indamay bosh chayqadi-yu yig'lab yubordi. Ertasi kuni oyim yotib qoldi. Uzoq yotdi. Otam qarg'a otib olib keldilar. Hoji buvi qo'lidan kelgancha dori tayyorladi. Onamga qaradilar. Keyin ona tuzalib ketdi. Lekin o'sha kundan boshlab har yili kuz fasli boshlanishi bilan onamning oyoqlari og'rar edi, shishib ketardi. Har yili dam olishga borganimda onamga gilam paypoq olib kelaman. Onam xuddi noyob narsaga ega bo'lganidek uzundan uzoq duo qiladilar. Qo'ni qo'shnilarga juda ham mehribon o'g'illari borligini aytib maqtanadilar. Lekin men o'sha qor gupillab yoqqan mudhish kecha onamning qip-qizil go'shtga aylangan oyoqlarini eslab jimgina indamay uydan chiqib ketaman. Mana aziz o'quvchilar, bugungi hikoyamiz ham nihoyasiga yetdi. Ushbu hikoyadan o'zingizga mos xulosa chiqarib olasiz degan umiddaman. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.